Qanaqa chiq? Nima o'zingdan katta sinflar urib yuribsan? Nursulton, 7-sinfdagi bolani nimaga urding? Nimaga urding Nursultonni? Uzr so'ra. Siz turayonnizda. O'quvchini qara. Men buni boks, eng zo'r boksyor mana shu bola. Mana bu bola bir shapat ursa, o'zi urishtini o'rtalarni yetalab kelib. Tarazing aytganing qasam qilsin. Har. E, govdani qaranglar, kichkina boladan kaltayib, e, uyalinglar, e. Mana shunaqa qilaversalaring ertaga boksga o'tkazib yuboraman bittangni. Bittangni shunday yig'ishtirib yuboraman. Uzr so'ra. Uchalasidan ham uzr so'ra. So'ra uzr, so'ra. Bo'ldi. Rahmat. Mana boshqa urushmanglar. Ey, Hasan Husan Atabayevlar, mana bu Nursulton Ro'ziboyev xafa qilsang, qara, ko'zingni o'yib olaman. Shu bit turaman, shu qat'iy og'riyotganini bilmay o'tib ketasan. Yuraverasan, shu doktorma doktor. Qatingiz og'riyapti desa, bilmadim, u yomon og'riyapti.